olmazor tumani qizg'aldoq ko'chasida sodir bo'lgan yong'in yuzasidan ma'lumot bugun 17 yettinchi sentyabr kuni toshkentning olmazor tumani qizg'aldoq ko'chasida joylashgan moy ishlab chiqarish sexida yong'in yuzaga keldi hodisa haqida soat 18:07 da shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga xabar kelib tushgan shunga ko'ra 7 ta yong'in qutqaruv ekipaji soat o'n da voqea joyiga yetib borgan hozirda yong'inni bartaraf etish ishlari amalga oshirilmoqda dastlabki ma'lumotlarga ko'ra hududdagi 3 ta rezervuarda moy mahsulotlari yongan vaziyat to'liq nazoratga olingan yong'in joyida o'zbekiston respublikasi favqulodda vaziyatlar rahbari toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi rahbar xodimlari yetib borgan